Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar obunachilar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Ko'rib turganlaringizdek biza Urganch shahrida Bellissimo kafesida ish boshladik. Bu yerda hozir remont ketib turibdi. Tez kunda ishga tushadi. Bizlar shuni 3 qozon qurishimiz kerak. Zakaz tushdi shu yerdan. Xudo xolasa yana bu ishimiz pishgan kavushdan maketini yasab beramiz. Usti kafel bo'ladimi, granit bo'ladimi, usini bilmadik. Xullas ishimizni xudo xolasa 3-4 kunda Alloh nasib etsa kuch-quvvat bo'lsa bitiramiz. Bizning kuzatishda davom etinglar. Kimda kim shuning xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, shu ekrandagi telefon nomerlariga murojaat qilaverasizlar. Bu variantlarni har xilisidan ishlasak bo'ladi. Oblisovka, fasad qismi oblisovkadan ham ishlaymiz и chorniy variantini ham maketini yasab berishimiz mumkin. O'zingiz ustini xohlaganingizda ishlatib olsangiz bo'ladi. Asal xizmatlarimiz kerak bo'lsa, shu aytganimizdan shu nomerga ekranga yozib turgan nomerga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizning kuzatishda davom etinglar. Videomizni yoqsa like'larni bosib, kommentariyada fikrlaringizni qoldirsangiz bo'ladi. И kanalimizga, Instagram kanalimizga podpisatsiya bosib qo'yinglar do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.